Tavbaning eşigi azizler iki tomondan ochilgan, xos va am tomondan. Xos tavba eşigi jon xalqunga kelganda yopiladi. Ungacha hadis shariflardan sabit bo'lgan bu, modomiki banda g'arg'ara qilmas ekan, uning tavbasi qabul bo'ladi dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam. Va am umumiy tavba eşigi esa Hazrati Isrofil alayhissalom surlarini chalganda yopiladi. Ya'ni qiyomat qoyim bo'lganda umumiy tavba eshigi yopiladi. Undan keyin tavbalar qabul bo'lmaydi. Ungacha birodarlar imkonimiz bor, gunohlarimizga tavba qilaylik.